Assalomu alaykum. Mening ismim Gulruxsor. Bugun siz bilan O'zbekona dasturi asosidagi qiziqarli o'zbek tili darslarini davom ettiramiz. Bugungi mavzu sanaymiz. Raqamlarning o'zbek tilidagi nomlari bilan tanishamiz. Demak, 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 10 Endi biz 11'dan boshlab, ya'ni 10'dan keyingi sonlarni quyidagicha hosil qilamiz. 10 1 11 12 13 avval 10 keyin 1 yana 12 13 14 shaklida hosil qilamiz. Va keyingi raqamlar 19 15 16 17 18 19. Endichi 19 dan keyingi raqam 20. 20 yana 21 22 23 shaklida davom etadi. 29 30 31 32 33 shaklida davom etadi va eng oxiri 39. 39 dan keyin 40. Yana shunaqa 41 42 43 49 50. 50 51, 52, 53, 54, 60, 70, 80, 90, 91, 92 va eng oxiri 99 dan keyin 100. 1, 101, 102 shaklida davom etadi. 1000, 10000, 10 million. Demak, bu o'zbek tilidagi raqamlar edi. Endi davom ettiramiz raqamlar bilan bog'liq ta, inchi qo'shimchalar bilan. Ta va inchi qo'shimchalari. Demak, kitob bu nima? Bu kitob. Kitob ikkita. Ikkita kitob. Ta qo'shimchasi asosan narsalar, hayvonlarga nisbatan ishlatiladi. Ikkita kitob. Uchta soat. Beshta mushuk. 4 ta bola. Demak, ularning sanog'ini ko'rsatadi. 2 ta kitob, 3 ta soat, 5 ta mushuk, 4 ta bola. Inchi qo'shimchasi esa, qarang. 2 ta kitob, 2-chi kitob. Inchi. Bu 2 ta kitob, 2-chi kitob. 3 ta soat, 3-chi soat. 1-2 emas, aynan 3-chi soat. 5 ta mushuk. 5-chi mushuk yoki 1-chi mushuk yoki 1-chi mushuk 2-chi mushuk 3-chi mushuk 4-chi mushuk yoki 5-chi mushuk 5-ta mushuk 5-chi mushuk yoki 4-ta bola 4-chi bola 4-ta bola umumiy son 4-chi bola aynan ichidan bola mana 5-ta ruchka 5-chi ruchka yoki 3-chi ruchka yoki 1-chi ruchka shaklida. Endi esa mustahkamlaymiz. Inchi ta qo'shimchalarini mustahkamlaymiz. Rasmga qarang va to'g'ri javobni yozing. E'tibor bilan qarang. Agar so'z unli bilan tugasa, i unlisi bilan tugasa yoki a, o, u, 6-ta unli harf bor o'zbek tilida. Agar unli bilan tugasa, nichi qo'shimchasi qo'shiladi. Agar undosh bilan tugasa, masalan, 1, r, demak, undosh bilan tugasa, inchi qo'shimchasi qo'shiladi. Unli bilan tugasa, 2, i unlisi bilan tugagan. 2-chi. 6, i unlisi bilan tugagan. Shuning uchun, nichi qo'shimchasi qo'shiladi. 6-chi. A undosh bilan tugagan e'tibor bering. 1 r undosh bilan tugaganligi uchun
inchi qo'shimchasi qo'shiladi. Birinchi yoki sakkiz, sakkiz. Sakkiz z undoshi bilan tugaganligi uchun sakkizinchi inchi qo'shimchasi qo'shiladi. Yoki olti, e'tibor bering. Agar biz raqamlarni harflar bilan yozganimizda, raqamlarni, ya'ni sonlar bilan yozsak, inchi qo'shimchasi yozilmaydi. Va inchi qo'shimchasini mana bu chiziqcha ifodalab beradi. Masalan, 6-chi shifokor, 6-ta shifokor va 6-chi shifokor. Yoki 4-chi doska, 4-ta doska, aynan 4-chi doska. Yoki 5-chi maktab. Mana bu chiziqcha, mana bu chiziqcha inchi ma'nosini beradi. Qachonki raqamlar bilan ishlatilganda. 5-chi maktab yoki 7-chi xona shaklida.